Olmang videoga. Nimaga? Shuncha maslahatni ko'rsatyapman, hech kim obuna bo'lmayapti-yu. Bo'lishadi, okey, bo'lishadi. Bu uchun nima kerak bo'ladi? Yarim litrdan ko'proq suv, лимонный kislota, idish yuvadigan любой средство и чайный soda. Busiz bo'lmaydi. Chelakka mana yarim litrdan ko'proq suvni quydik. Idish yuvadigan bir qoshiqdan ko'proq, ikki qoshiq bor ana. Лимонный kislota, mana shuncha. И shuncha чайный soda. Mana. O, mana reaksiyani qarang, reaksiyani. Ko'pirishini qarang buni. Gubkani olamiz, yaxshilab buni chiqalaymiz mana qilib. Mana ishqalab o'tib qo'ydik. Buni GM mashinalariga отвечаю. Mana endi patologimiz uvdi. Endi latta artib yuboramiz buni. Mana shu latta tozalikda buni kirini oladi mana shu latta. Qarang, mana keling. Mehr qarang, mana mehrni. Mana shunaqa tozalash kerakda. Uch to'rt emas. Mana infarkt qilasiz-ku.